Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, sizlar bilan Cheksiz Uz kanali. Xo'p do'stlar, ina sezon keldi, chang'alaqniki. Hozir buni uzim oldim. 1 700 000 so'm pul bo'ldi. Xo'p, chiyitlari bor. Ina chiyitlari. Shunga ehtiyoji bir narsani qidirib yurgan og'alarimiz, ukalarimiz bo'ladigan bo'lsa, ham pokiza ekan. Kimadir foydam deyadigan bo'lsa, Xudo xolasa, men so'ynamayman. Tirs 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 yoddan chiqmasin lekin. Hozir bu narsani Xudo xolasa Telegram ham, Instagram ham yuklaymiz. Lekin pokiza zo'r aniq ekan. Ang elab o'tirish shart emas. Avvalam Xudo xolasa ichidan siyma, uning lishi musor yo'q deb turibdi, brat. Ba'zi og'amning telefon nomerlarini qo'yamiz. Ham ekrana chiqarib o'tamiz, o'zidan so'raymiz. Brat, Xorazm bo'ylab dostavka bor. Xudo xolasa. Pul shu pulmi? Ya o'zgarami? Mestasini qarab turib, o'zgarmaydi. Xudo xolasa, Urganchmi, Xanqami, Brat, o'zi danidonlar bo'ladigan bo'lsa, yo'q, Hazarsa bo'lsa ozgina netadi. Pul qo'shiladi. Pul qo'shiladi Hazarsa. Bu ertagangi dollar qimmatladi, arzonladi deb bunga qarab Yo'q, u narsa undan bo'lmaydi. Bo'lmaydi. Xudo xolasa. Asaga telefon nomeringizni aytib bering. 88lik 88lik 517 517 1968 19 60 8 68. Bemalol Dastan usta deb nav deb saqlanib etsangiz aytaverasizlar. Yana bemalol ko'ringlar. Elemisiz. Elab yo'q, yo'q, Xudo xolasa. Men o'zim oldim. Yana içinde paxtası, çiğiti, hamma vaji bor. U ishli gap so'z kerakmidi? Men bu hali mollarimni indi berayotirman, brat aytadi, og'a dedi, zo'r yuki bir prisep 1,5 tonna chiqib boradi. 1 tonna 800. 1 tonna 800, 1 tonna 900. Gap ochiq hozir meni mollarim Xudo xolasa bir yildan ziyod 2 yillarga yetib boradi deb turibdilar. Bemalol ina bor. 2 mol bo'lsa. 2 mol bo'ladi. Bu cheklanmagan miqdorda bor. Liboy vaqt 24/7 telefon uraverasizlar. Xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Uji videoni shunday chang'alaq qidirib yurgan odamlarga tirs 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 zingib beramiz.